marketingni bir narsaga o'xshataman-da. Ba'zi bir videolarda ko'rgan bo'lsangiz, boshlanishida ozgina kirish qismi bo'ladi. Masalan, kinoda tushunib olishlaring uchun bitta kinoda misol keltiraman. Masalan, chet el kinolarida bo'ladi. Paramount Pictures представляет deydi. O'sha joyda. Va oxiri eski o'zimiz kinolarda bor. Dublyajda Komilda Yormatov, Afzal Rafiqov degan joyi bor. O'shanday joy. Bu hozir tushuntirish uchun aytdim. Birinchisi intro deyiladi, ikkinchisi outro deyiladi. Marketingni hozir bu nima uchun aytaman? Marketing mashinasiga o'xshaydi. Introdan to outroga qadar biznesning hamma joyini qamrab olish kerak. Masalan, mana bu intro bo'lsin. Mana bu outro bo'lsin. Mana bu yerdan mana bu yergacha har bir qadam, har bir daqiqa bu marketing. Upakovka. Har biri mamnundan biznesi to boshlanishdan to sotuvga qadar bo'ladigan jarayonlar hammasi marketing. Upakovkan hammasi marketing. Bu narsaga e'tibor berish kerak. Marketing deganda umumiy faqat sotish yoki mahsulot reklamasi emas. Oddiy ishchisi ki qanday kiyinayotgani ham marketing. O'zini qanday tutayotgani ham marketing. Yoki mahsulot upakovkasi. Xodimlaringizning bir-biri bilan hattoki do'stona munosabati ham marketing. Hamma narsa marketing. Korxonadagi har bir qadam sotuv uchun. O'shandagina biznes bo'laveradi.